Sizda qachondir o'yin yaratish g'oyasi bo'lgan, lekin qanday qilib kodlashtirishni bilmaganmisiz? Siz Buildbox dasturi orqali 2D va 3D o'yinlarni oson yaratib, g'oyangizni reallikka aylantirishingiz mumkin. 2D va 3D funksional o'yinini dasturdagi ichki shablonlardan foydalanib, bir qator ham kod yozmasdan yasash mumkin. Ishni boshlashdan oldin ko'plab o'yin stillaridan birini tanlang. Shunchaki o'zingizdagi rasmlarni fon va o'yin qahramonlari uchun joylang. Buildbox dasturi qolgan qismlarni o'zi bajaradi. Bu juda oddiy. Dastur bazasidan vizual effektlarni oladi. O'yiningiz mukammal bo'lishi uchun siz qismlar va effektlarni ortiqcha kodlashtirishlarsiz osongina qo'shishingiz mumkin. Dastur yaratuvchilari quruvchi bloklar orqali ajoyib o'yinlar yaratishda davom etyapti. Sizchi, Datoku markazida Buildbox orqali bugundan 2D va 3D o'yin yaratishga tayyormisiz?